Keling oldin aniqlik kiritib olaylik. Agar bir dona meditatsiya bilan insonlar shifolanib ketishi mumkin bo'lganda, unda doktorlarga ish qolmas edi. To'g'rimi? Shuning uchun bu yerda avvalambor chuqurroq ishlanishi kerak. Kasallik, ya'ni sog'lomsizlik bu o'sha ichki ko'payib, qatlamlashib ketgan negativ dasturlarning natijasi hisoblanadi. O'ng tomon otasi bilan bog'liq bo'lgan hayotiy yo'lda, chunki mana og'riq oyoqqacha deyapti. Oyoqqacha boryapti. Ya'ni hayotiy qandaydir amalga oshira olmagan maqsadlari, qandaydir muammolarida ayni otaga bo'lgan turli xil xafagarchiliklar borligini bildiradi. Hayoti bilan bog'liq, hayotiy yo'li bilan bog'liq bo'lgan. Shuning uchun bu yerda avvalambor otani kechirish kerak va hayotiy kelajagi, hayotiy yo'lini qaytadan o'ylab ko'rishi kerak. Pozitivga to'ldirishi kerak. Baxtli daqiqalarga, maqsadlarga, orzularga to'ldirish kerak. Ana o'shanda inshaalloh hammasi yaxshi bo'ladi va bu yerda men ham raskopka, ya'ni raskopka sessiya olishni maslahat beraman, chunki raskopka sessiya ayni o'sha ichki bloklarni topishga va yechishga yordam beradi.